Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar, YouTube xulosmatlari. Mana bugun Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani Arabxona, ya'ni Egamberdi polvon akamiz xonadonlariga keldik. Mana bugun xudo xolasa ertaga elga to'y beraman deb mana bugun yig'indilarini kuzlariga taqdim etyapmiz. Egamberdi aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Boshlagan to'ylar aka qutlug' bo'lsin. Hammaga nasib qilsin shunday to'ylar. Xudo xolasa bugun aka keldik endi. Yilga bir ko'rsatak. Bu zotlarni, polvonlarni taklif qilaylik. Polvonlar hammasi o'qib kiraversin. Dashchasiga ham beradi, o'zimiz ham poyga ham beradi. Dashchasiga ham, poygaga ham hammasiga berasiz. Kelgan mehmon hech qanday ko'nglini o'na qilmaymiz. Kelgan o'qib bemalol kelaversin. To'y yaxshi bo'ladi, nasib bo'lsa. Hozircha mana 5 ta to'y bor. 5 ta tana bor, 2 ta to'y qush bor, 40 ta qo'y echki bor. 40 ta qo'y echki, 5 ta tana, 5 ta toy, 2 ta tuyaqush bor. 2 ta tuyaqush bor. Hozirgacha real bo'lgan zotlar mana shu. Sherdagilarni aytyapsiz. Hali. Endi vaqtni qasob bo'lib olaverasin turgan. Qasob. Qasob boshlagan to'ylar qilib bo'lsam. Avvalambor. Mana xudo xolasa eldi oldidan bir o'tay deb polvon dorixon yozyapti ekan. Mana elga bir to'y beray debdi. Shu qilayotgan ihsonlarini Alloh o'zlariga qabul qilsin. Bunaqangi to'ylar hammaga nasib qilsin. Xudo xolasa bugungi zotlar endi bu hozirgacha yig'ilgan. Endi bundan bu yog'i yana kelaveradi. Ko'pkal boshlanganchalik ko'p. Lochim pul. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bugun ko'pkarigimiz xizmatda bugun, ha, xudo xolasa. Bugun xizmatda mana. Boshlagan to'ylar qilib bo'lsin. Ana do'stlar. Endi toylar mana, tuyaqushlar bor, mayda jonliqlar bor. Demak, yana bir qaytadan aytamiz, Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani Arabxona kislotada chopiladi. Maydonimiz kislota, mashhur kislota. Chopiladigan maydon kislotada. Ha, ha. Mashhur kislotada, do'stlar. 2023 11-oy, ya'ni noyabr 15-noyabrda qisqasi ertaga, ertangi kunimiz bilan chopiladi, do'stlar. Mana bugungi zotlarimizni sizlarga taqdim etyapmiz. To'y zo'r bo'ladi. Endi qulga ipkami, qulgami bu? Ipka, ipka. To'liq, ha? Ha, to'liq. 100% 100% ipka. Ha, to'liq ipka beriladi. 100% ipka beriladi, deyapti mana. Ha, 100% ipka. Qashqadaryo polvonlari mana poygaga boshqa-boshqa tumanlardan, viloyatlardan taklif qilamiz. Bugungi zotlarimiz mana tanishtirib o'tiramiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta toy, yana ikkita keladi, deyapti. Tuyaqushlar, mayda jonliqlar, tonalar hammasi bor. Bundan tashqari pul solimlari bor. Bor, bor. Pul solimlari bor. Xudo xolasa akamiz tirik joni mana. Shu yana bor hali. Yana bor hali. Unday bo'lsa charchamaydi. Do'stlar, hammani taklif qilamiz. Soat nechiga endi ko'pkarimiz boshlanadi? 12 ga ko'pkar boshlanadi. Ko'pkarimiz ertaman oxir oshga hamma. Ha, osh deyib ko'pkarga o'tkazaveramiz. Do'stlar, osh deyib ko'pkarga o'tkazaveramiz. Mana. Hammaga omad, charchamaydi. Egamberdi aka, charchamang. Sog' bo'ling. Rahmat aka, polvonlar hammasi ertalab oshga, oshdan chiqib keyin to'yiga. Oshga kelmaganlar to'yiga ko'pkarga bormasin. Oshga yetib kelsin-da, demak. Xo'p. Mana aka. Eng pastni do'stlar, mana takalarni ham ko'rsatib o'tyapmiz. Demak, hozir 3 ta yana keladi. Yana kelyapti. Mana 4 ta narx tomonda ham bitta bor. Mana baland 70 kg bo'ladi. 70 kg dan 70 kggacha. 50 kg dan 70 kggacha mana takalar. Mana. Mana bu tomonda ham bitta. Demak, 4 ta. Yana bitta katta bor. Bitta katta narxi. Ha, demak boshqa hovlida ekan. Mana takalar joy. Xudo xolasa 50 kilodan 70 kilogacha bo'ladi. Demak, polvonlar qo'l polni qo'l ipga. Ha, bilak ipga chopiladi. Do'stlar, mana shu hammaga omad deymiz. Charchamaysizlar, hamma uylarda mana shunaqangi to'y tomosha, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Do'stlar, vabshe zo'r takalar ham mana eng balandi 70 kilo bo'ladigan bo'lsak, yer loy emas, 70 kilo yomon yuk emas, normal. Hammaga omad deymiz, charchamaysizlar. Polvonni o'g'li mana, to'y bola. Ha, to'y bola, qalaysan? Sale polvonni.
Yegan meni polvonni o'g'li. To'y bola bo'ladi mana shu bola. Hayde polvon ey. Otasiga o'xshagan polvon bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Molodes. Okeda. Polvonni qonida bordim mana ey. Molodes. Otni urayapti yurmagani uchun. Molodes.